Voy qizim. Voy ada. Ada kim? Toshkentda dadani ada deyishyapti-da. Tavba. O'zi bir hafta bo'ldi Toshkentga kelganing, darrov Toshkentchani yodlab oldingmi? Endi hayot shunaqa ekanda, ada, kirib boqing. O'lsin-da, o'lsin-da. Qizim, o'qishlaring yaxshimi? Bo'pti, sekin-sekin qimillayapsan-yu. Qizim, qiynalmayapsanmi ish qilib? Nimaga? Toshkentcha gapirishga? Ну, o'zimga yoqyapti. Ey, yoqmay o'lsin. Ada, amaqim yaxshimilar? Amaqing kim endi? Amaqi kim u? Ukangizlar-da. Sattor amakingmi? Ну, dada. Ha, u amakingni ertaga tug'ilgan kuni. Toshkentdan biron bir sovg'a olib borishim kerak, bosh qotgan. Voy ada, Toshkent kindigida turibmiz-yu. Yuring, sizga zo'r narsa olib beraman. Ada, mana bunaqa такой фенка lari 137 000 so'mdan ekan. Anaqalari 95 000 so'mdan ekan. Man Toshkentni qimmat deb yurardim, bizni bozordan ham arzon ekan-ku. A bu in bozorda. Oda. Bu Shouman degani nima degani? Ada, bu woman женский magazin degani-da. In bozorda женский si ham bormi? Oyim gila ham olib olaylik. Oyingga olamiz, bu gila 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 kim? Shu oyim gila edi. Bu in bozor katta bozor ekanda, narxlari ham arzon ekan. Бытовой texnika ham sotiladimi? Voy ada, man sizga in bozor deyapman-u. Onang telefon qiladi. Ha, onasi. E sen nima deyapsan? Man o'ynab yuribmanmi? Nima deyapsan? Qatingga qarab o'g'il ochyapsan. Man qizing gila gila, qizi gila gila. Voy, Jamila. Yuqtirding-da qizim. Yuqti manga ham. Nima deyotganimni o'zim bilmayapman-u. Crip niggas, blood niggas, essays, Asian.